Bizni Toychoq dushdan chiqmaydigan bo'lib qoldi. Sigaret chekyaptimi? Hozir somsaxonaga sous qilaman. Dada, o'lib qolaman shekilli. Chekasan, hayvon, yana bir marta chekkin, boshqa narsa chekasan. Ha, hayvon, shuncha boylikni kimga qoldiraman? Bir hunar ham o'rganay demaysan. Qishloqqa olib borib itni ishlataman seni, yurma yoqqa qo'y. Dada, men sizga arava emas, mani big'illatib ishlatyapsiz. Men sen qo'yog'iga Xonsaroyni fazo loyihasida 22 oylik muddatli to'lovga white box holatda uy olib qo'yibman. Dada, arava topaylik. Mang'illama, hozir aravani o'rtasiga tepaman. Dada, o'tiradigan apparat bor edi-yu. Sen o'rasan, hayvon. Bir gektar turibdi hali, tez-tez o'r. Nodirbek o'g'lim, обед ga chiq. Ye. O'g'lim обед ga emas, shomga chiqar shekilli. Nodirjon o'g'lim. Nodir, tur, ishga yaramayapsan, seni sportga olib boraman, o'g'lim. Ketdik, dada. Dada, ammo yomon qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, мужик bo'lasan, meni o'g'limsan, давай bos. O'g'lingiz o'lib qolmaydi ish qilib. O'lib qolmaydi, sport bilan shug'ullansin. Bolangizni bo'ynisini yo. Qo'ya, surtib qo'yamiz, yaxshi bo'lib ketadi.